Assalomu alaykum. Mening ismim Mirsaid. Target istirohat filialida o'qiyman. 8C sinf. Mening ismim Asilbek. Target International School'ni 11 sinf istirohat filialida o'quvchisiman. Mening ismim Bahodir Muhammad Sayyid. Hokim Nazar. Men Said Xo'jayeva Noziman. Wi-Fi. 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 Oh my god! Wow! PHP, Python, Java, JavaScript, C++, C#. Python, PHP, JavaScript, CSS. Bizde shunday miyalar bor. Вообще ishlamagan miyalar bor da? Birinchisi JavaScript, ikkinchisi C++. JavaScript, C++, C#. Frontend, backend. Dasturchilar juda aqlli odamlar, logikasi yaxshi bo'ladi ularni. Ular katta объём informatsiyani o'ziga yaxshi zo'r ishlash kerak katta объём informatsiya bilan. Dasturchilar oyiga 15 ming dollar topishi mumkin. Biz hurmat qilamiz. Hozir kimni puli bo'lsa o'shani pochcha, tog'a deyapti hamma. Ular ko'p kofe ichishadi. Boy. Приложение yaratadi. Ular aqlli. Bilmayman. Bilasan. Windows, macOS, Linux. macOS, Windows, Linux OS. Linux, Windows, macOS. Google. What? Aytadi yo'q, quyoshni mo'ljallasang oyga albatta yetasan. Windows. Nice.